Sustur sanoatlarini bo'lishsangiz, bu sohaga nima sababdan tanlagansiz, kirib kelgansiz? Qancha vaqt ketgan o'rganish uchun? O'zingizni shaxsiy nonxonangizni qachon ochgansiz? Shogirdlikda olishda nimalarga e'tibor berasiz avval? Aynan nonxona biznesi boshlashda nimadan boshlash kerak? Birinchi navbatda. Halolkas. Shu nonxona kelgan odam to'g'ri bilish kerak. Endi boshlang'ich sarmoya qanday bo'ladi? Tandirni ham shunday özünün xüsusiyyəti var ki. Non ötməgən paytlar, yox, qırınçiliklə bugən mi? Bir qop ondan neçə dona non çıxadı? Ki bu joyda gördüm, deyərli 15-20 ta dökonga özəriz non tarqatar ekansılar. Birinci soğuklik qazoq unu bilən pişirəmiz. Butun dünya boyla non mahsulotlari eng ko'p iste'mol qilinuvchi mahsulotlar sirasiga kiradi. O'zbek xalqi nafaqat nonni sevib iste'mol qiluvchi, balki eng zo'r non turlarini tayyorlovchi millat hisoblanadi. Bugun nonvoyxona biznesini yoritish maqsadida 30 yillik tajribaga ega nonvoy Jamshid akaning oldilariga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor rahmat, vaqtingizni ayamay ushbu ko'rsatuvimizga rozilik bildirganingiz uchun. O'zi biz boshidan non pishirish jarayonida kelmoqchi edik, ammo ma'lumki nonvoylar qushlardan ham oldin uyg'onib, non tayyorlashni boshlashadi. Afsuski jarayon tugab bo'lgan ekan. Xo'p, bugun aynan nonvoyxona biznesiga qiziquvchi insonlar uchun shu sir sanoatlarini bo'lishsangiz. Mayli. Xo'p, aynan nonvoyxona biznesi boshlashda nimadan boshlash kerak? Birinchi navbatda. Birinchi navbatda shogird bo'lish kerak, o'rganish kerak. Birinchi xamir qorishni o'rganish kerak, keyin zola, oxiri bo'lib tandirga non yopishni o'rganish kerak. Bu jarayon bir 6 oyga yaxshi bo'lsa o'rganadi, bo'lmasa 1 yilga o'rganadi. 6 oy 1 yil davomida tajribali nonvoy bo'lish mumkin. Xo'p, o'zingiz aynan ushbu sohaga nima sababdan tanlagansiz, kirib kelgansiz? Bu yoshligimda shu ko'chamizda nonvoyxona bo'lardi. O'sha yerda borib o'rganganman. Xohlaganman o'zim nonvoy bo'lishni. Shundan keyin o'rganib ketganman. O'zingizda qancha vaqt ketgan o'rganish uchun? Men 6 oyga o'rganganman. Demak, qunt bilan, xohish bilan 6 oyda o'rgansa bo'ladi. Faqat xamir qorish, zavola qilishni, non yasashni 6 oyga o'rganganman. Lekin tandirga yopishni 1 yilga o'rganganman. 1 yilga, chunki 1 yilga havo issiq bo'ladi, sovuq bo'ladi, o'shanga qarab tandirga yopish o'rganish kerak-da. Yaxshi. Aynan o'zingizni shaxsiy nonxonangizni qachon ochgansiz? O'zimni shaxsiy nonxonamni shu mustaqillikdan keyin uyga birinchi biz ochganmiz. Birinchi uyda boshlagansiz. Akam bilan non yopardik. O'sha vaqt yaxshi ishlab qo'yganmiz. Chunki bir qop un olib, o'sha bir qop pulidan ikki qopga pul ishlasdik-da, birga bir tashlasdik. Hozir ham xudoga shukr yaxshi o'sha novichilikni ustidan ana bola chaqalik bo'ldik, ana uylik bo'ldik, joylik bo'ldik, moshinalik bo'ldik. Hammasi nonvoychilik ustidan. Lekin bu ish halol kasb. Shu nonvoyxona kelgan odam to'g'ridek bo'lishi kerak. Shu tandirni ham shunday o'zini xususiyati borki, agar yaxshi yomon odamni ajratib turadi. Agar bir kishi kelsa, agar noni shu chiroyli chiroyli chiqaversa, o'sha odamni yuragi ham yaxshi, o'zi ham yaxshi. Agar shu kelsa, noni bir ayvil pishaversa, o'sha odamga chiq tanirga yoqmading deydi. Aynan bu biznes halollikni sevuvchi biznes ekan. Shu boshida kirib kelish vaqtida non o'tmagan paytlar yo qirinchiliklar bo'lganmi? Ha, bundaqa ham bo'ladi. 5 kun barobar emas. Shu 5 kun, 10 kun yaxshi savdo bo'ladi, bir kun non qolishi ham mumkin. Demak, ushbu biznesni boshlamoqchi bo'lgan insonlar bunaqa pasbananliklarga ham tayyor bo'lishlari kerak. Xo'p, hozir endi bizani kuzatuvchilarimiz deylik, shu biznesni boshlashmoqchi bo'lishsa, shogirdlikka ham tushishdi, 1 yil o'tdi. Endi boshlang'ich sarmoya qanday bo'ladi? Agar arendaga olgan bo'lsa, tandir ham bo'ladi, hammasi bo'ladi. Ha, tayyornoma ham olasiz. Unga $200, $300 ham bo'ladi. Agar uyga boshlamoqchi bo'lsa, uyga tandir quradi $300. Yana $200 masalan mahsulot oladi. Shu $500 un olsa agar bemalol ishlasa bo'ladi uyga. Demak, yoz deylik, boshlashdi. Bir qop undan necha dona non chiqadi? Bir qop undan hozir 270 tagacha chiqadi. Shu kichik nondan, ana shu nondan 270 tagacha chiqadi. 270 dona non chiqar ekan. Xo'p, o'zi sizlarda kunida adashmasam 4-5 qop non pishiriladi. 4-5 qopgacha yopamiz. Barmoq qilamiz, obedgacha ishni tugatamiz.
Çünkü bu joyda kurdum. Diğerli 15-20 tane dükkanı özleriz non tarqatar ekansizlar. Non tarqatamiz to'ylarga, marosimlarga. Buyurtmalar tushadi, demak. Buyurtmalar tushadi. Ishimiz xudoga shukr yaxshi. Xo'p, yana asosan bu biznesni nimalarga e'tibor berish kerak? Qanaqa qiyinchiliklardan o'tish mumkin? Bu biznes eng qiyin ish, chunki qanaqa havo issiqda ham tanada non yopadi, terlab ketadi, diskomfort bo'ladi. O'sha uchun ko'p kishi yoqtirmaydi. Endi biz xudoga shukr shuning ustidan ishlab yuribmiz. Bizga o'rganib qolgan. Agar toza ishni boshlaydigan bo'lsa, shu issiqdan qochmayman desa, bemalol ishlasa bo'ladi. Demak, foydali, halol biznes. Hozirgi kunda aynan soat nechida sizlarda ish boshlanadi bilamiz. Nonvoylar juda ham vaqtli ish boshlashadi. Ish agar buyurtma bo'lsa, kechasi bilan ishlaymiz. Agar buyurtma bo'lmasa, agar shu 3 ga kelamiz. 3:30 ga boshlanadi. Demak, tongi 3:30 dan sizlarda ish boshlanadi. Xo'p, birinchi xamir qorish jarayonlari. Xamirni kechasi uxlamasdan oldim, xamirni qoradi. Xamir 2 soat, 3 soat, endi droza qancha tashsa, 4 soatgacha yetiladi. Yetilgandan keyin kelib ishni boshlaymiz. Va tonggacha non pishiriladi. Ha, tong bar vaqt soat 5 ga non chiqadi, issiq non chiqadi. Shu. Xo'p, o'zi non mahsuloti aynan nimadan tayyorlanadi? Bab o'zingizga yarasha sizlarning sirlaringiz, retseptlaringiz bor. Bizning ishimiz milliy non pişirip çıkarışlar bu. Milli nonga hozircha faqat qazoq uni bilan ishlaymiz. Hozir yani oliy navli birinchi. Yo'q, birinchi sortli qazoq uni bilan pishiramiz. Bunga ichiga soladigan narsa bir qop unga 2 kilogramgacha margarin solamiz. Margarin solamiz. Drojasini endi vaqtiga qarab, masalan, 2 soatga yetilsa, masalan, 100 gram taşıyanız, eğer 4 saat yetilse eğer 50 gram taşıyanız. Drozası. Ki yine bunun içine uluştirdiğin narsa bu, üçünden koşanız. Üstü gebese, ana soymalak olaydı, soymalak olan özümüz çakka. Çakkanı koşup üstüge sürtanız. Belki kızaradı. Yani o zargi un, kundan kundan köterliyordu narkı. Çünkü kazak lankilerde ekspert ne bu? 34 dolar bergan bir qop un qazog'ini. Mesela ulgurji narxda shunday olasizlar. Ha. Telefon qilamiz, keltirib beradi. Deylik, mana shu non o'zi do'konda 2,5 ming, 3 ming so'm turadi narxiga qarab. Yo'q. 3 mingdan. 3 mingdan do'konga, biz do'konga 2700 dan beramiz. Demak, 3 ming so'm turish shu rastadagi narxi bo'ladi. Pakovka qilib beramiz. Xo'sh, shu bitta non ishlab chiqilgancha qancha narxga kelib chiqadi? Bitta mahsulotdan narxi qancha bo'ladi? Buni to'g'risi hisoblab ko'rmaman, lekin bir qop undan rasxodini olib tashlasak 150 ming qoladi. Ha, bir qop undan 150 ming qoladi. Chunki gazga beradi, bolalar ishlaydi, rasxod o'shanga beradi, yeyishiga, boshqasiga, choy chaqasiga. Shu bir qop undan 150 ming qoladi. Agar 4-5 qop qilsa, agar ko'proq bo'ladi. Hamma gap shu ko'proq ishlasin. Ya'ni mahsulotni ko'proq yetkazib berib sotishda. Ha. Shuning uchun agar ishni boshlaydigan odam agar bir qop ishlasa, agar faqat yeyigani bilan barobar bo'ladi. Bizning ishimiz shu. Chunki gazga rasxod beradi, ana patent beradi, boshqa 2 qop qilsa, 1,5 qop qilsa foyda bo'ladi. Demak, mahsulotni o'tkazsa, qancha o'tkazsa shuncha foyda yaxshi bo'ladi. Biz bundan 10 yil oldin, 15 yil oldin ishlasdik. 2 qop pishirsak ham shu 1 yilga, 1 oyga 1000 dollar qolasiz. Hozir harakat qilyapmiz. Shu o'zi narx ko'tarilgandan beri problema bo'lmayapti. Aytganda bo'lmayapti. Undan tashqari o'zi nonvoyxonalar ham bozorda raqobat ham ko'paygan. Ko'paygan, chiroyli non, mazali non bo'lishi kerak. Shu. Xo'p, deylik, masalan, bir inson oshdi, deylik, biron yosh tadbirkor oshdi. Endi mahsulotni do'konlarda gaplashish jarayoni qanday bo'ladi? Uni qanday qilib bozorga kirib borish kerak? Bozorga kirib borish uchun birinchi shu boshqa joydan qaraganda bizlarning ustoz shunday deydi.
Vesini ko'p o'qish kerak, og'irlik og'ir bo'lish kerak, boshqa kishiga qaraganda. Boshqa nonlarga qaraganda. Odamlar arzonroq bo'lish kerak. Odamni o'ziga jalb qildiki, birinchi bir hafta mumkin faqat zalarga ham bo'lmasa ham shu klientni o'ziga jalb qilish uchun shunday qilish kerak. Ya'ni xarak tashlab qo'yish kerak boshida. Ha, mana shunday bo'lish kerak. Demak, deylik, hozir non mahsuloti tayyor bo'lgandan keyin chiroyli nonlar bilan do'konlarda gaplashib chiqish kerak-da shu mahsulotni. Agar chiroyli non bo'lsa, ular qabul qilib oladi. To'g'ri. Demak, siz shu 30 yillik tajriba davomida albatta shogirdlar ham chiqargansiz. Ular ham o'zini ishlarini boshlagan. Shogirdlikda olishda nimalarga e'tibor berasiz avvalo? Shogirdlar keladi, otasi bilan keladi, onasi bilan keladi, ishga oling deydi. Otası roz bese, mayli deyimiz, eğer bezcöy bese, olanız işge. Ama oltta yitte bolanı, belini boğla gelme, bu kağıtta usta bölge yani. Şu mandalın şöyle bir şey. Lekin şöyle bir şey gayet ama, usta olduğundan ölçsen deyim ama, usta bölge sen. Şu var, şogurlarım köp. Böyle yittesin bir yıl boğla gelme desem, yani böyle qolganlari ham ishlab yuribdi. Rossiyaga ham ishlayapti. Mana shu o'zimiz bozorchaga ishlayapti bu yoqqa. Shogirdlarda ham ishi yaxshi. Xo'p, Jamshid aka, 30 yillik tajribangizdan kelib chiqib, ushbu biznesni boshlaydiganlarga o'zingizni eng qiziq tavsiyalaringizni, kerakli maslahatlaringizni bersangiz. Mani maslahatim nima? Halol pokza bo'lish kerak. İşçan bölüş gerek, mehmetkash bölüş gerek, koçmasılık gerek. Mesela 1. Mart'ta çırol çıkmaydı. Non, aytkanda bölmeydi. Sabır kılış gerek. Yanılma değiş mümkün. Şu 1. Oçurad ama şu. Rahmat kettekin. Qadrli kuzatuvchilar, aynan ushbu video orqali biz sizga nonvoyxona biznesini qisqacha yoritib o'tmoqchi edik. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Nonvoyxona biznesi bo'yicha yoki keyingi aynan qaysi bizneslarni yoritishimiz bo'yicha qanaqadir savol, takliflar bo'lsa, izohlarda qoldiring.